Birodarlar, qissa Mansur ibn Ammar degan kishidan rivoyat qilinadi. Mansur ibn Ammar rahmatullohi alayh bir kuni kechasi bir yerga borgandim. Kechasi turib bir yerda uxlab, kechasi turib bir yerga chiqdim. Hojatim bor edi, ishim bor edi, bir yerga chiqdim. Chiqib qarasam men ertaman bo'lib qoldi deb o'yladim. U paytda sahobalar yo'q. Keyin qarasam kechasi ekan. Keyin bitta devorda oldiga kelib o'tirdim dedi. Devorga suyanib o'tirsam, devorda orqasidan bitta so'zni eshitdim. Bi izzatika va jalalik. Ey Rabbim, seni izzating bilan, seni ulug'liging bilan qasam ichaman. Ey Rabbim, men gunoh ishlarni qilayotganda senga qarshi chiqib qilganim yo'q, ey Rabbim. Ey Rabbim, men gunoh ishlarni qilayotganimda sen beradigan azobdan g'aflatda emas edim. Ey Rabbim, men gunoh ishlarni qilayotganimda azob bersa berarsin deb qilganim yo'q. Ey Parvardigorim, seni ko'rib turishligingdan men g'aflatda emas edim. Sen ko'rib turguvchi zotsan, lekin nafsim shunga meni olib bordi. Gunoh ish qilishlikka nafsim olib bordi. Meni badbaxtligim meni mashinga undadi. Yomon gunoh ishlarni qilishlikka meni undadi. Ey Rabbim, gunoh ish qilib qo'ydim. Lekin sen meni gunohlarim bekitganing meni aldab qo'ydi, mag'rurlantirib qo'ydi. Fal'an min azabika man yastanqizuni. Endi seni azobingdan meni kim qutqaradi? Agar mendan o'zingni arqoningni uzib qo'yadigan bo'lsang, kim arqonini ushlayman? Va sawata min ayyamin ma'dat fil ma'asi. Gunoh ishlarda o'tgan kunlarim qurib ketsin dedi. Keyin va ya vayli, holimga voy bo'lsin. Kam atubu va kam a'ud. Qancha gunoh qilaman, yana qaytaman. Qancha tavba qilaman, yana gunohga qaytaman. Holimga voy bo'lsin deb duo qilib turganini Mansur ibn Ammar eshitdi. Eshitdi-da bu odam gunoh ishlarni qilib shu yerga kelib turibdi ekan dedi. Mansur ibn Ammar a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ey iman keltirganlar, sizlar o'zingizlarda ahli oila uy bilinglarda do'zaxdan saqtaqlar. U do'zaxda o'tini odamlar yana toshlar. Odamlar toshlar u do'zaxda yonadi, kuyadi. Unda malaika farishtalar bor. غلاظ شداد juda tosh bag'ir farishtalar bor. Rahim qilmaydigan farishtalar bor. La ya'sunallohumma amarahum. Ular Alloh taoloning buyrug'iga osiylik qilmaydi. Va yaf'aluna ma yu'marun. Alloh taolo buyruqlarini, Alloh taolo buyurgan narsalarini ular so'zsiz bajarishadi degan oyatlarni o'qidim dedi. Bunga pan nasihat bo'lsin. Bu gunohkor bandaga bir qaytish bo'lsin deb shu oyatlarni o'qidim dedi. O'qigandan keyin bir ovozlarni eshitdim. Shovqin suronni eshitdim ichkarida. Keyin o'rnimdan turib ketib qoldim dedi. Ketib borib ishlarimni qilib qaytib kelsam hali yerda odamlar yurishibdi dedi. Keyin bitta ayol juda bezovta bo'lganini ko'rdim dedi. Borib turib nima bo'ldi desam, sen meni alamim yana ham kuchaytirmagin. Sen mendan uzoq bo'lgin dedi ayol. Dedi, subhanalloh, men g'arib odamman. Bu yerlik odam emasman, men boshqa yerdan kelganman. Bilmasdan so'rayapman dedi. Haligi ayol aytdiki, kecha kechasi qurib ketsin bitta odam bolamga azob zikr qilingan oyatlarni o'qidi. Bolam qo'rquvdan, Alloh taoloning azobidan qo'rqib joni chiqib o'lib qoldi dedi. Mansur ibn Ammar aytdiki, ibn Ammar, ey Ammarning bolasi, taqvodorlarning holati shunday dedi. Alloh taoloning azobini eslaganda, azobini o'ylaganda joni chiqib ketadigan darajada bo'ladi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Albatta biz Alloh taolonikimiz va albatta biz Allohga qaytguvchimiz. Birodarlar, agar banda haqiqiy chin qalbdan tavba qiladigan bo'lsa, albatta Alloh taolo tavbalarni qabul qiladi. Faqat sharti Alloh taolodan haqiqiy qo'rqib tavba nasuh qaytmaydigan tavba qilinadigan bo'lsa, Alloh taolo bandalari o'zlarini joniga zulm qilgan bandalari haqida qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah
canlarına zulüm kılan bendelerimge aytıp koyuşken. La taqnatu min rahmetillah. Allah Teala'nın rahmetinden. Na ümit bulmasın. Ümidini üzmesin, kesmesin onlar. İnna Allah'a yagfiruz zunube cemi'a. Allah Teala hem günahlarını keçir varan diye. Radarlar Allah Teala elbette günahlarımızı keçirir. Eğer biz Allah Teala'ya kaytadigan bolsak. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم السلام عليكم hurmatli tomoshabinlar videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing albatta obuna bo'lishni unutmang